Oyoq kiyimini размер i qo'limdek keladigan 58 bo'yi 212 o'sha odam topildi. Xabaringlar bor, yaqinda video qo'ygandim. 55 размер oyoq kiyimda kim topilsa, mehmon qilaman degandim, do'stlar. 58 размер. Buxorodan tashlab yurganlar. Bo'yi 212. Вообще bunaqasini ko'rmaganman, to'g'risi. Endi mana qo'limda hozir bu 57 bu. Kiydirib ko'ramiz. Aka, qani, mana Buxorodan tashlab yursiz, hozir yana ko'p gaplashamiz. 6,5 million просмотр bo'ldi. Odamlar shunaqa shov-shuv bo'ldiki, endi hozir bu videoga albatta like bosib qo'yasizlar. Shu akamiz bizi uchun Buxorodan tashlab yurdilar. Buxoro bitta kuchinglarni ko'rsatib qo'yinglar. Весь O'zbekiston. Ketdi, aka. Mana shuni kiyib ko'rasiz. Bu 57. Agar sig'masa, haqiqatda 58. Kichkinami? Rostdan. Rostdan kichkina. Yo'q, 57 ham kichkina. Sig'madi. Voy, gap yo'q, do'stlar, xuddi Zolushkaga o'xshab oyoq kiyim anaqa qilib. Endi qaranglar. Oyoq kiyim oling. Do'stlar, mana. Maniki bilan bitta solishtirsanglar, mani to'xta, ikkita oyog'imni qo'yar ekanman, mana. Ikkita oyog'imni qo'ysam, yetyapti, gap yo'q. Qoyil. Ismingiz nima? Ruslan. Ruslan. Nima sport bilan shug'ullanasiz? Gandbol. Gandbol, a? Yoshingiz? 13. Yosh 13 da 58. Hozir oydan oyga oyog'i o'sayotgan ekan. Menimcha, bir men bilan tengligingizda bir 65 bo'ladi. Shu oilada kim oyog'i unaqa uzun? Dadam. Agar borib, mana shu oyoq borib, mana shu boshga ham tegsa borib, majaqlab yuboradi. Gap 212 bo'yi ham. Ye, qoyili, gap yo'q. Do'st, siz bu oyoq kiyim o'zi topish qiyin. Siz qayerdan заказ qilasizmi yo tiktirasizmi? Заказ keladi, Amerikadan keladi. Amerikadan, voy, gap, американский. Oyoq katta bo'lsa ham zo'r ekanda, американский. Biz o'sha Xitoy kiyib yurmaysiz. Sig'maydi deysiz, bo'ldi. Yo'q. Olib beringlar, menga foydasi yo'q, американский deysiz. Oxirgi 3 oyda qanchaga o'sdi oyog'ingiz? 2,5 soatga o'tdi. Hozir 58. Menimcha, yana 3 oydan keyin 60 ровно bo'ladi. Yubiling qizig'i, gandbol ворота sidan ham uzun ekansiz. Ворота dan bo'yi chiqib turar ekan, a? Kalla bilan ham qaytarib qo'yaverasiz. Qo'lni bitta ko'rsang, qo'l ham uzun. Bo'y uzun, hamma yo'q, voy, gap yo'q lekin. Va'daga vafo, hozir akamizni Sarvoli pizzadan dahshat pizzalarni birgalikda yeymiz. Buxoro bitta kuchinglarni ko'rsam, like bosib qo'yinglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu тушёнка li monstrimiz. Bu hozir yangi mahsulot, sizlar tatib ko'ryapsizlar. Ko'ringlar, trener qancha ovqat yeydilar o'zi? Bu shu bir kunga bir olti mahal. 6 mahal ovqat yeydilar. Mana bu тушёнка li monster. Oldin buni oddiy monster bo'lgan. Go'shtli, bu hozir тушёнка li, ichiga тушёнка solganmiz. Qani? Yaxshi. Ovqat bo'lib kiryaptimi oshqozonga? Bu Yunusobod filialimiz. Bemalol o'zinglarni uyinglarda endi kelaverasizlar. От души mehmon qilaman, xudo xohlasa. Mana bu тушёнка li pizzamiz, bu ham yangi pizzamiz. Stripslar, mana bu tovuqchalar, yeb ko'rasizlar. Buxoroda Sarbola pizzamizni ochib ko'rgan bo'lsanglar kerak, ochib olamiz, xudo xohlasa. Butun komandani chaqirasiz. Butun komandani mehmon qilaman. İşte, qani, ta'mi yaxshimi o'zi? Ta'mi zo'r ekan. Ben biron joyga bunaqa ta'mli narsa yemaganimdan. Bo'y 202, oyoq 58. Обычный odam o'zi mana bunaqa monster yeydi Sarbola pizzada, lekin biz shaxsan Ruslan uchun gigant monster tayyorladik. Ruslan, mana senga. Qani, hali bunaqasi bo'lmagan. Nima bu? Зубастик nima bu? Endi bilasizmi nima qilmoqchiman? Eng bo'yi uzun odamni qidiraman va eng bo'yi past odamni qidiraman, ularni uchrashtiraman. Shunaqa odam bo'lsa, mana hozir nomer qoldiraman, telefon qilasizlar, sovg'alarni bombasini tayyorlab qo'yaman, va от души mehmon qilaman. Eng bo'yi uzun O'zbekistondagi va eng bo'yi past odam bizga aloqaga chiqsin va videoga albatta like bosib qo'yinglar. E, tushunmadim, zo'rmisan? Zo'rmisan sen? Toshkent senikimi, zo'ravon? Nima bo'ldi o'zi? Короче, Yunusobod filialimiz keldi. Bitta eng zo'r pitsa berdi. Mana тушёнка li berdi. Bitta o'zi hammasini yeyapti-da, pulini bermayman. Zo'rni chaqirdi. Pul bermaysan, nechta komandang bilan qarashayman, tushundingmi? Nima? Nimani sekinroq? Bir urib bashasini uqaman. Pulini olib bering, bo'ldi. Nima? Qani poli? E, bungachalar g'ajib beraman men, tushundingmi? Gapiring. E, qani, qaqa ketdi? Yana qo'rqib qochdimi? Qaqa ketdi, ha? Tepaga qarang. Nima tepada tanishlarim ko'p meni ham. Obid. Qayt, ha? Nestiman tepa. E, onasini emsin, ikki этаж odammi bu? Aka, Toshkentda ob havo qanday? Tepadan qanday ob havo? Нормально? E, onasini emsin, bo'ydan xudo beribdi, ovozdan qisibdi-ku. Aka, qo'lingizni bitta ko'ring. Oho, mana ketmanda sizdan aka, bitta barmoqcha. Qani, bunday qilman. Oh, bular bet qani, bet. Aka, men ham kichkina paytim xuddi sizda edim, aka. Bolaning Toshkentga keldim, g'am tashvish, bu yog'i коммуналка, квартплата, аренда. Bu yerda tez keting, aka. Hozir bir minut, nima vaziyat bo'ldi? Pizzani pulini bermayapti. Olib bering. Bitta uring, chaq etib. E, past bo'lma, 20 ta filialim bor. Amerikada ham filialim bor. Gang'illab savdo qilib yotsa, bitta pitsa berolmaysizmi? Ko'rmayapsizmi? Ikki kishi bo'lib ketdi oilaviy. Qo'rqdim, ne? Nimadan qo'rqaman? G'ajib beraman. Endi. Aka, bunday oyoqni bunday qiling, qani. Aka, nima bu? O'zingizni oyog'ingizmi? Butun mahallani oyog'imi? Siz bemalol o'tiravering, aka. Nima ishkal bo'lsa, men shu yerdaman. Yoshingiz nechi dedi? 13. 13? Братишка, yeb pulini to'lab ket, tushundingmi? Tushundingmi?